bir musulmonni dunyoda aybini berkitadigan bo'lsa, Allohu taolo u bandani bu dunyo va oxiratda aybini berkitadi. Endi qarang, hozir ijtimoiy tarmoqlarga bir nazar soling. Odamlar bir insonni uzoqdan rasmga olib, videoga olib, bir gunoh ish qilib turgan bo'lsa, bir ayb ish qilib turgan bo'lsa, butun dunyoga sharmanda qilish uchun tarqatyapti. Ana shu insonlar yaxshi bilib qo'ysinki, kimni aybini ochmoqchi bo'lsa, kimni aybini odamlarga ko'z-ko'z qilib sharmanda qilmoqchi bo'lsa, demak Alloh subhanahu va taolo u insonni dunyo va oxiratdagi ayblarini Alloh taolo demak berkitmasdan uni ham sharmanda qilishini kutib turaversin. Agar kimki bu dunyoda bir kishini aybini ko'rdi, guvoh bo'ldi, lekin shu insonni aybini berkitadigan bo'lsa, Alloh taolo mana shu aybini berkitgan insonni shu dunyoda ham oxiratda ham aybini berkitadi. Hammamizning gunohimiz bor. Qiyomat kunida Alloh subhanahu va taolo insonni hisob kitob qilgan paytida agar uni hamma aybi yu gunohlarini oshkora qilib tashlasa, banda sharmanda-yu sharmisa bo'ladi. Agar mo'min banda o'shani xohlamasa, bu dunyoda odamlarning aybini berkitsin, Allohu taolo ham uni dunyo va oxiratda ayblarini, gunohlarini berkitadi.